O'rta, u menga umuman to'r kelmaydi. Aniq-ku bu. O'zidan xo'jayin yasab olgan. O'zicha avliyo aytgan vabshe qilmaydi. Oyim unga mana aniq bermaydilar. Onam hech qachon uni kelin qilmaydilar. Nima qidirsam? Skvorotkani. Ana deb yana turdi-yu. Farosatini bilan shu aloqada-aloqada yashashadi. Blos. Tupoy. Insoniyat tugashi. Maxluqni boshlanishi. Buni ham qiyju. Peshanasi qot. Bitta yaxshi tomoni faqat arifdan shokolad olib keladi. Bu ham o'sha ishlagani uchun. Muloyim xunuk. Bu emas, o'zi undan ham past. O'zi semiz, farosati ozmi? Bu yerdan yaxshi er, aktrisadan yaxshi xotin chiqmaydi. Yo, sizlar to'sh ne bilan bo'la olmaysizlar? Uylarni kim qurgan? O'sha iblos sochli ham qiladi. Qilgan ishini qara. O'rta tez kelgan, senga gapim bor. O'rta kelmaysan tezroq. Nima bo'ldi? Ajrashdinglarmi? Xullas, biz o'zingiz kirmish qurmoqmiz. O'tarsizlar, 30-fevral. Xayr, ketdik. Nima deb o'ylaysan, bular baxtli bo'larmikan? Yo'q. Ya, ko'zim yetmaydi.